Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Mana biz mini traktorimiz hammasi o'z nihoyasiga yetdi. Butunlayin biror dona ham kamchiligi qolmasdan bitdi. Ko'rishinglar mumkin. Baho berishinglar mumkin. Bemalol. Mana. Mana bularga ham e'tibor bilan qarang, yaxshilab. Rul ostidagi защитник lari, ular ham o'zgardi. Do'stlar, kapot ochamiz. Mana motorni ko'ringlar, yilt etyapti. Biror dona eski joyi yo'q. Mana hamma yo'g'i аккуратный, chiroyli joylashgan. Bizdan uzoqlashmanglar. Tez yana ko'p yaxshi yangiliklar bo'ladi tez kunlarda, Xudo xohlasa.